Ciddi e'tiborimizni talab qiladigan yana bir muammo bu bolalar yolg'onidir. Garchi ular sizni va o'zlarini bunday qilmaganliklariga ishontirishga urinsa-da. Yo'q, yo'q, men bunday qilmadim, qasam ichaman. Lekin men bu gapni sen aytganingni bilaman-ku. Men axir o'sha yerda edim. Men aytmadim. Men sening so'zlaringni yozib olganman. Mana videosi. Men bu gapni aytmadim, qasam ichaman. Bu men emas. Hatto videoni ko'rib ham bola yolg'onini tan olmaydi. Nimaga bunday bo'lishini bilasizmi? Chunki bolalar birinchi marta yolg'on gapirib, buni tan olganlarida ota-onalar o'zlarini go'yo qiyomat qoyim bo'layotgandek tutishadi. Nima? Sen hali yolg'on gapirdingmi? Mening uyimda ya? Mana u yolg'onini tan olganda yuz bergan hodisa. Garchi so'zlaringizni xotirjam ohangda boshlab, iltimos, menga rostini aytgin degan bo'lsangiz ham, u rostini aytishi bilan esa siz deyarli unga tashlandingiz. Keyingi safar siz unga yana bir marta yolg'on gapirsang, hamma shirinliklaringni olib qo'yaman deysiz. U esa haqiqatni aytishim bilan onam meni urishadi. Yo'q, yo'q, men endi hech qachon aybimni tan olmayman. Bu uyda haqiqatni tan olishim menga hech qanday yaxshilik keltirmaydi deb o'ylaydi. Birinchi bo'lib buni siz to'xtatishingiz kerak. Bo'lib o'tib ketgan hodisa uchun jazolashingizning keragi yo'q. Bolasining qaysidir qilgan ishidan onaning jahli chiqdi. Yolg'on gapirgani uchun yana jahl qiladi. Rostini aytmagani uchun battar jahl qiladi. Ketma-ket 6-chi marta bo'lsa-da, oxirgi marta so'rayapman, rostini gapir. Men senga so'nggi imkonni beryapman deb takrorlayveradi. Xo'sh, sendan oxirgi marta so'rayapman. Bu ishni sen qildingmi? Yo'q, men qilmadim. Xo'sh, otangga aytishdan oldin so'nggi bor so'rayman. Buni sen qildingmi? Yo'q, men qilmadim. Men emas. Bola bunga dosh bera olmay baqirib yig'lay boshlaydi. Men emas. Men emas. Siz o'zingizcha buni nima qilsam bo'ladi, deb o'ylaysiz va yechim topa olmay, bilganingizdek yo'l tutishda davom etasiz. Bu ishni sen qilganingni bilaman, deya qattiqroq jahl qilasiz. Bola esa undan ham kuchliroq himoyalana boshlaydi. Siz yana baqirasiz, u qattiqroq yig'laydi, lekin baribir tan olmaydi. Axiri asablaringiz tamom bo'lganida turmush o'rtog'ingiz kelib qoladi va siz unga "Bu bolani nima qilsam bo'ladi? U tinimsiz menga yolg'on gapiradi" deysiz. Otasi esa "Sen hali yolg'on gapirdingmi? Ha? Yo'q, yo'q" deya bola yana yig'lay boshlaydi. Bu muammoni qanday bartaraf etishimiz mumkin? Bu kabi vaziyatlarda ba'zan bolalarga ishonmoqimiz lozim. Hatto yolg'on so'zlayotganini bilsak ham unga "So'zlaringni qabul qildim, chunki men senga ishonaman. O'tgan safar endi hech ham yolg'on so'zlamayman deb va'da bergandik. Shuning uchun ham men senga ishonaman" deb ayting. Shu payt singlis kelib, "Dada, axir meni u urdi" desa ham, "Men unga ishonaman, qizim, hammasi joyida." Bolaga qarab, "Sen qo'rqma" dengda 3-4 marta yolg'on gapirishiga qo'yib bering. Bilasizmi shunda nima bo'ladi? Bolalarda zulmga moyillik yo'q. Ular tabiatan yaxshilikka moyildirlar. Shuning uchun ham ular biror yomon ish qilishsa-yu, siz ularni jazolamasangiz, ularning vijdoni qiynaladi. Agar ular yolg'oni uchun jazolansa, vijdoni qiynalmay qo'yadi, chunki siz uni jazolab bo'ldingiz. Buni tushunsa bo'ladi. Lekin bir yoki ikki marta siz uni jazosiz qoldirsangiz va "Yaxshi, men senga ishonaman. Bu ishni sen qilmagansan. Singling seni kim bilandir adashtirdi. Balki sen uni urganingni tushida ko'rgandir. Yuzi esa biror joyga urib olgani uchun qizargan bo'lsa kerak. Umuman olganda bu qizarish sening qo'ling yo oyog'ing iziga hech ham o'xshamayapti" deb ko'ring-chi. Ko'rasiz. Biroz vaqt o'tgach farzandingiz o'zi yoningizga kelib, "Oyi, dada, sizda gapim bor. Buni men qilgan edim" deb aybini tan oladi. Siz esa uni tinchlantirasiz. "Hechqisi yo'q, bolam. Hammasi joyida. Biz baribir senga ishonamiz. Hozirgina nima qilganingizni bilasizmi? Siz bolani himoyalanish ehtiyojidan xalos etdingiz. To'g'ri, bunday natija uchun sizdan sabr talab qilinadi. Bir martadagina bunga erisha olmaysiz. Bunday vaziyatlarda bolani kechirish juda ham qiyin. Ayniqsa uni deb boshqa farzandingiz jabr ko'rgan bo'lsa. Kichik farzandingizni chetga olib o'tingda, "Qizim,
Men hammasini ko'rib turibman. Men senga ham ishonaman. Sendan hech ham jahlim chiqmayapti. Bu ishni u qilganini bilaman, lekin sen uni jazolashimdan xursand bo'lmaysan-ku, to'g'rimi? Deb ayting. Bunisi endi boshqa muammo. Ba'zi bolalar ularning aka-uka yoki opa-singlisini jazolashsa xursand bo'ladi. Bir gal safardan qaytishim bilan kichik farzandim oldimga kelib, "Dada, opam 2 kun avval quloğimdan cho'zdi," deb aytdi. "Yo'q, shundaymi? Men bilmay qolibman-da. Kecha cho'zdi, dada. Nima qilishimni xohlaysan? Uni jazolang. Sen bundan xursand bo'lasanmi?" "Ha. Ba'zi bolalar xuddi shunday. Ular kimdir jazolansa, xursand bo'lib ketishadi. Axir farzandingiz shunday bo'lishini xohlamaysiz-ku. Agar bunday bola taxminan 2 yoshlar atrofida bo'lsa, buning ziyoni yo'q. Opasini yoningizga chaqiring-da, kaftingizga 2 marta urib, "Voy!" deyishini buyuring. U "Voy dod, og'ridi!" deydi. Kichigiga "Xursandmisan?" desangiz, u "Ha!" deydi. Kichik yoshdagi bolalar buni unutib yuborishadi. Lekin bolalar kattaroq bo'lsa-yu, bir-birining jazolanishidan xursand bo'lsa, bu muammodir. Bu yomon hislat. Bunday payt siz "Nimaga xursand bo'lyapsan? Uning qiynalishi senga yoqyaptimi?" deyishingiz lozim. Tushunyapsizmi? Mana farzandlarimiz munosabatlarida nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, ikkita jiddiy muammo. Bu ta'sirchanlik va yolg'on. Yolg'on bilan kurashish uzoq davom etadigan jarayon. Qisqa muddat ichida bolani yolg'on so'zlashdan qaytarish juda ham qiyin. Ayniqsa u o'zini yolg'onchi deb hisoblamasa. Bolalar ko'p yolg'on gapiraverganlarida nima bo'lishini bilasizmi? Ular o'zlarining yolg'onlariga o'zlari ishona boshlaydilar. Ular siz qachondir ko'rgan aktyorlar orasida eng mahoratlisiga aylanishadi. Ular bu rolni ustalik bilan ijro etishadi. Xo'sh, ishni nimadan boshlashingiz kerakligini bilishni xohlaysizmi? Ishni yolg'on bilan kurashishdan emas, yolg'onni e'tiborsiz qoldirishdan boshlang. Eng asosiysi, bola rost gapirishdan qo'rqmasligi kerak.